Ben Sultan Alauddin Muhammad ibn Tekish o'g'li Jaloliddin Manguberdiman. So'nggi Xorazm shoh. Kindik xonim to'kilgan ona tuprog'imni g'animlardan ozod etish mening chekimga tushdi. Bu yo'lda taqdir ne ofatlarga giriftor qilmadi deysiz. Yiqildim, turdim. Qalbimdagi g'alabaga bo'lgan umid uchquni yaratganning marhamati ila olovga aylandi. Va menga bu olovning qudrati nimalarga qodirligini ko'rsatish imkoniyati berildi. Oilam bag'rida kechgan osuda damlarda ham zurriyodlarimga jang san'atini o'rgatib, nogahonda kelishi mumkin bo'lgan xatarlardan ogoh bo'lishga undadi. Bosqinlar ostida toptalgan va qulayotgan vatanimni asrab qolish, uni yana qayta ulkan mamlakatga aylantirish otashi ila tunu kun yondim. Qalbimni, ona yurtimni g'animlardan himoya qilish maqsadi bir lahza ham tark etmadi. Dunyoni zabt etishga qasd qilgan Chingiz lashkari iskanjasiga tushgan vatanimni himoya qilish yo'lida bir necha bor o'lim bilan yuzma-yuz keldim va omon qoldim. Bu yo'lda taqdirning g'alati o'yinlariga ham guvoh bo'ldim. Chunki qattol va shafqatsiz Chingiziylar mo'rmalaqday ko'p va amalda ularni yengish amri mahol edi. Dushmanga qarshi kechgan ayovsiz janglarda oz sonli qo'shin bilan g'alaba qozonar ekanman. Menga ilohiy bir kuch doim hamrohligini sezib turardim. Taassuflar bo'lsin kim 33 davlatni bir bayroq ostida birlashtirgan 400 shaharni o'z ichiga olgan Xorazmning o'tror Samarqand, Buxoro, Gurganch, Xo'jand kabi obod kentlari Mo'g'ul bosqinchilari tomonidan ayovsiz talandi, yondirildi, vayron qilindi. Ayollar asir olinib, erkaklar qirib tashlandi. Vatanimni butkul egallashdek yovuz niyat ila izg'ib yurgan bosqinchilarga qarshi umrimning so'ngiga qadar ayovsiz kurash olib bordim. ...21 yoshimda otam qo'lidan sultonlik muhri va qilichini olib yurt himoyasiga otlandim. 11 yil davomida Tianshandan Bog'dodgacha, Gurjistondan to Hindistongacha bo'lgan hududlarni qamrab olgan vatanimni Mo'g'ullar qo'lidan qaytarib olishga intildim. Bu yo'lda yurtining bir hovuch tuprog'i uchun jon berishga tayyor mard va jasur o'g'lonlarni atrofimda jamladim. Zotan vatan ona merosdir. Ota merosdir. Uni jonday asramoq mardlarga xosdir. Mangu berdiman. Mangu aytmog'im rostdir. Ulug'vor niyatlarga kor qilmas ajal. Kim yurtidan yovni quvsa, mendirman o'sha.
Vatan uchun ko'ksim tog' qalqondir shonim. Uni desa shamolday uchqur samanim. Bor bo'lsam chamanimdir, o'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdir azal. Vatan uchun ko'ksim tog' qalqondir shonim. Uni desa shamolday uchqur samanim. Bor bo'lsam chamanimdir, o'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdir azal. Kim yurtidan yovni quvsa, mendir man o'sha. Kim yurtiga sodiq bo'lsa, mendir man o'sha. Mendir man o'sha. Mendir man o'sha. Kim yurtiga sodiq bo'lsa, mendir man o'sha. Kim yurtidan yovni quvsa, mendir man o'sha. Kim yurtiga sodiq bo'lsa, mendir man o'sha. Mendir man o'sha. Yovning xushbo'y guli ham alafdir menga. Yurtim ham go'yo kaba tarafdir menga. Turon arsloni bo'lma sharafdir menga. Yigit uchun vatan deb yashamoq go'zal. Yovning xushbo'y guli ham alafdir menga. Yurtim ham go'yo kaba tarafdir menga. Turan arslanı bulmam şereftir menge. Yigit üçün vatende yaşamak güzel. Kim yurtudan yolunu tutsa, mendir man o'sha. Kim yurtiga sodiq bo'lsa, mendir man o'sha. Kim yurtidan yolunu tutsa, mendir man o'sha. Mendir man o'sha. Kim yurtidan yovni quvsa, mendir man o'sha. Kim yurtiga sodiq bo'lsa, mendir man o'sha. Kim yurtidan yovni quvsa, mendir man o'sha.
keladur yavlarning bog'i so'lgaydi vatanim xurlik degan baxtga to'lgaydi kun kelar eng buyuk davlat bo'lgaydi millionlab mangu merdi